Tushda oltin uzuk taqishning ta'birlari. Tushda oltin uzuk taqish odatda yaxshi alomat hisoblanadi. Bu tush ko'pincha boylik, baxt, nikoh, obro' yoki yangi imkoniyatlarni bildiradi. Lekin tushning holatiga qarab ma'nosi o'zgaradi. Agar tushda uzuk chiroyli va yarqirab turganini ko'rsangiz, omad va quvonch belgisi hisoblanadi. Tushingizdagi oltin uzuk qo'lingizga mos tushsa, rejalaringiz amalga oshishi mumkin. Ayol kishi tushida oltin uzuk taqqanini ko'rsa, sevgi, nikoh yoki oilaviy baxtga erishadi. Erkak kishi tushida oltin uzuk taqayotganini ko'rsa, ayrim ta'birlarda mas'uliyat yoki sinovni bildiradi. Ba'zan esa martaba va boylik deb ham talqin qilinadi. Tush ko'ruvchi tushida unga kimdir oltin uzukni sovg'a qilganini ko'rsa, uni qadrlaydigan inson borligini bildiradi. Tush ko'ruvchi tushida oltin uzugi sinib qolganini yoki yo'qolganini ko'rsa, munosabatlarda ehtiyot bo'lishi kerakligini ifoda etadi. Islomiy ta'birlarda uzuk ko'pincha mulk, hokimiyat yoki nasiba belgisi sifatida talqin qilinadi. Ayniqsa tushdagi kayfiyat yaxshi bo'lsa, bu tush ijobiy ma'no beradi. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.